O'zbekiston Respublikasi Madaniyat vaziri, O'zbekiston xalq artisti Ozodbek Nazarbekovning Dilorom qo'shig'ining she'r muallifi kim ekanligini bilasizmi? Farg'ona davlat texnika universiteti, kimyo texnologiya fakulteti, yoshlar bilan ishlash bo'yicha dekan o'rinbosari, O'zbekiston yozuvchilar uyushmasi a'zosi shoir Ravshan Madumarovga murojaat qildik. Qo'llarim yetmagan oy bo'ldingizmi? Men Majnuntol bo'lsam soy bo'ldingizmi? Sevgimizni sotib boy bo'ldingizmi? Yor bo'lmadingiz menga Dilorom. Muhabbatdan kuylar bu bahor fasli, muboraklar bo'lsin o'zga yor vasli. Sizni sevmoq uchun kelgandim asli. Yor bo'lmadingiz menga Dilorom. Nahot so'qir ekan, kar ekan dunyo, mening ko'z yoshimga zor ekan dunyo. Netay ikkimizga tor ekan dunyo. Yor bo'lmadingiz menga Dilorom. Qo'llarim yetmagan oy bo'ldingizmi? Men Majnuntol bo'lsam soy bo'ldingizmi? Sevgimizni sotib boy bo'ldingizmi? Yor bo'lmadingiz menga Dilorom.